So'ngra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalarni chaqirib, qizlari Fatima Zahroni Ali ibn Abi Talibga 400 misqol kumush mahri ila qoyim sunnat va vojib farizat sharti ila nikohlab berganlarini e'lon qilib, ularni guvoh qildi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nikohni o'qidi va ularning haqlariga saodat, baxt, solih zurriyot tilashlik bilan duo qildi. Mana endi to'y, Fatima Zahroni to'yi, valimasi. Bu marosimning oxirida esa mehmonlarga bir idishda xurmo qo'yildi. Ali roziyallohu anhuning qarindoshlari bu hodisani katta xursandchilik va marosim ila nishonladilar. Hatto kuyovning amakisi Hamza ibn Abdul Muttolib mana shu xursandchilikka ikkita jonliq so'yib, Madinaliklarga ziyofat ham qilib berdi. Amakisi so'y beryapti. O'sha paytda Ali roziyallohu anhuning yoshi 25 ga, Fatima Zahroning yoshi 18 ga yetgan edi. Shuning uchun har bitta ishingizda bizga ibrat bo'lgan Rasululloh qizini 18 ga kirganda bergan ekan. Shuning uchun so'ngra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalarni chaqirib, qizlari Fatima Zahroni Ali ibn Abi Talibga 400 misqol kumush mahri ila qoyim sunnat va vojib farizat sharti ila nikohlab berganlarini e'lon qilib, ularni guvoh qildi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nikohni o'qidi va ularning haqlariga saodat, baxt, solih zurriyot tilashlik bilan duo qildi. Mana endi to'y, Fatima Zahroni to'yi, valimasi. Bu marosimning oxirida esa mehmonlarga bir idishda xurmo qo'yildi. Ali roziyallohu anhuning qarindoshlari bu hodisani katta xursandchilik va marosim ila nishonladilar. Hatto kuyovning amakisi Hamza ibn Abdul Muttolib mana shu xursandchilikka ikkita jonliq so'yib, Madinaliklarga ziyofat ham qilib berdi. Amakisi so'y beryapti. O'sha paytda Ali roziyallohu anhuning yoshi 25 ga, Fatima Zahroning yoshi 18 ga yetgan edi. Shuning uchun har bitta ishingizda bizga ibrat bo'lgan Rasululloh qizini 18 ga kirganda bergan ekan. Shuning uchun